Sufi olimlari hazratlari bir misralarda yozadilar. Bugun bizga haj farz bo'lmagan ekan. Keyin uni tahlilda keladi, o'sha yili Afg'onistonda Amudaryo toshgan bo'ladi. Amudaryo toshib, hech o'tishning imkoni bo'lmaydi, undan qaytadi. Qiyinchilik bo'lgan. Lekin bugun qayerda mashaqqat bor. 4.5 soatda kelyapmiz. 3 oylik yo'lni 4.5 soatda bosib o'tyapmiz. 4.5 soat. Hamma joyda hozir nozir ovqatlar ham tashkilotchilik bo'lyapti, boshqalar ishlayapti, ishchilar ishlayapti. Mehmonxona ham mayli, hamdulillah. Yaxshi, hammasi yaxshi. Endi tinch. Endi mashaqqat. Endi mashaqqat bo'lyapti. Lekin o'zi asl hajda mashaqqat bo'lishi kerak. Mashaqqatsiz haj haj bo'lmaydi. Qayerda mashaqqat bo'lyapti? Topiladi.